Biz Taşkent şəhərində Hilton Oteldə ilk dəfə Özbəkistanda keçirilən lazer epilyasiya A-dan Z-yə konferansını təşkil edirik, MESA qrup olaraq. MESA Group firmaning boshlig'i Maftun Halilov taklif qilamiz. Marhamat, gulduros olqishlar ila azizlar. До депиляции в разных формах косметика не позади. Assalomu alaykum. Men Samarqanddan lazer epilyasiya studiyasida ishlayman, spetsialist bo'lib hisoblanaman va o'zim lazer epilyasiyani egasi bo'laman. Shu konferensiyadan juda mamnunman. Birinchi marta bunaqa konferensiyada qatnashishim va juda ko'p yangiliklarga va juda ko'p yangi apparatlar bilan tanishdim va nasib bo'lsa bu apparatlarni xarid qilish niyatidaman. Rahmat, hammaga tavsiya qilaman. Herkese teşekkürler. Çok sağ olun.